Dasturimiz davom etadi. Paxta strategik ahamiyatga ega bo'lgan sanoat xomashiyosi. Ayni paytda yetishtirilgan hosilni o'z vaqtida yig'ib olish ishlari davom etmoqda. Bu jarayonda zamonaviy paxta terish mashinalaridan foydalanish ishni yanada osonlashtiradi. Muxbirimiz mavzuni Bog'ot tumani misolida davom ettiradi. Har yilning o'ziga xos jihatlari, tabiat injiqliklariyu turli o'zgarishlari bor. Shulardan ustun kelinsagina dehqon ko'zlagan hosilni qo'lga kiritadi. Bu yil ham sinovli yillardan biri bo'ldi. Shunga qaramasdan viloyatimiz fermer xo'jaliklari agroklassik dalalarda mo'l hosil yetishtirildi. Endigi vazifa uni nes nobud qilmasdan o'z vaqtida sifatli qilib terib olishdan iborat. Qishloq xo'jaligining barcha tarmoqlari qatori paxtachilikka ham yangi, zamonaviy texnologiyalar kirib kelmoqda. Mana bu tasvirlar Bog'ot tumani dalalarida olindi. Bog'otlik fermerlar paxta terimida qul mehnatini kamaytirish maqsadida paxta terish mashinalarini sotib olishmoqda. Ahmadjon Ollayarov fermer xo'jaligi bunga misol. Qo'l terimda teratigan bo'lsak, 75 million so'mga deng xarajat bo'ladi. Unda 600-700 odam atrofida qo'l terimchi bilan terib olishimizga to'g'ri keladi. Terish mashinasi bir günde 500-600 odamning ishini qiladi. Ha, buni yog'in sochin ya qolmasdan erta bilan yig'ib olish imkoniyati bo'ladi. O'zamiz yana fermer xo'jaligimizda 64 gektar paxta ekkanmiz. 64 gektar paxtadan 303 tonna paxta terishimiz kerak. 311 tonna paxta terib planimizni bajardik. Shu mashinada terib 6-7 kun ichida yig'ishtirib olib hosil xirmonimizni uydik. Agar shu mashina bo'lmaganda 20-25 kungacha cho'ziladi edi. Biz hozir fermer xo'jaligimizni hosillarni yig'ishtirib olib, qo'shni fermerlarning hosillarni yig'ishtirib olishdan katta hissamiz qo'shyapmiz. Bu ham fermer xo'jaligimizga qo'shimcha daromad. Mana shu ko'rayotgan dalamiz mana 90-lik sxemada ekilgan g'o'zan nihollari mana 90-lik sxemada 4 qatorni bir baravariga olib ketish imkoniyatiga ega va eng asosiysi buni 60-lik, 76-lik va 90-lik sxemadagi dalalarga ham avtomatik tarzda buni o'zgartirish mumkin. Eng asosiysi ish unumdorligi va sifati yuqori. Ushbu texnika bir mavsumda 900 tonna paxta hosilini teradigan bo'lsa, bunga 243 million xarajat qilinadi. Buning evaziga 40 million so'mgacha sof daromad qilish mumkin. Ushbu mashina fermer xo'jaliklariga hosilni juda erta yig'ishtirib olib, yuqori navga sotish imkonini beradi.